İş rosa qizigan paytiga kel. İş rosa avjida. Assalomu alaykum, sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugun biz sizlarga kirson ishlab chiqarish biznesini ko'rsatish uchun Farg'onaning Qo'qonidagi Habibul akamizning sexlariga keldik. Bundan oldin ham sizlarga video olib ko'rsatib o'tgan edik. Ko'p kommentariyada shunaqa savollar bo'lgan ekan. Ya'ni kirson ishlab chiqarishda uskuna 700 dollar deb aytib o'tib ketibsizlar. Xuddi mana shu uskunani 15 million so'mdan ham sotishyapti. Nima farqi bor? Yo, ushbu ustaroni bironta chatal joyi bormi deb ko'pchilik savol bergan edi. Shular haqida ham sizlarga oydinlik kiritib o'tib ketamiz. Keyin kommentariyada shunaqa savollar bo'lgan edi, bu biznes bo'lmaydi, yurmaydi, ketmaydi. Shunaqa savollar bo'lgan edi. Barcha savollarga bugun sizlarga oydinlik kiritib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum Habibul aka. Assalomu alaykum Rustam aka, yaxshimisiz? Kechirasizlarmi? Sizlarsizlarmi? Ancha ko'p payt ketibdi-ku internetda. Ha, aka. Sraz uchit qilaman. Presga ham olib borish kerak ekan. Mayli. Preskaga o'yla. İşlash tezligi ham anchagina tezlagan aka. Boshqa sizlar. İşlash tezligi yaxshi. Soatiga chiqaradi. Mana shu holatda mana reskada uchi kesiladi. Ko'p payt ketib qopti. Sraz uchit. Boshqa stanovga nisbatan ancha tez ishlayapti, aka. Farqi nimada aka? Xo'p, farqi endi hamma stanovda ham savol ishlab chiqarish apparatini, masalan, biz o'zimizni 5 yillik tajribamiz bo'lsa, hammasini o'zini abaroti bor. O'sha bitta abarotda chiqarish kerak apparat. O'sha abarotdan tez chiqarsa ham bo'lmaydi, sekin chiqarsa ham bo'lmaydi, press yaxshi bo'lmaydi. O'sha abarotiga, o'sha me'yoriga yetkazib tayyorlaymiz hamma apparatimizni. Habibul aka, aksiya dedi, yangi yilga chiqib 700 dollar deb uskunani aytib o'tib ketgan edi. Albatta. Mana uje yangi yil tugashiga 1 hafta qoldi. Shuni ham eslatib o'tib ketaylik obunachilarimizga. Avvalo yangi yillaring bilan hammalaringni kelib turgan 2022 yil bilan. Habibul aka, uskunani nima farqi bor aka 15 million so'mlikdan? Aka, uskunani farqi nima desam bo'ladi. Avvalo sifatga keladigan bo'lsak, sifati bexijolat. O'sha o'tgan videoda ham aytib o'tdik. Kafolatlari 1 yil apparatlarimizni. Qo'rqmasdan undan ko'p ham kafolat beraveramiz, chunki biz garantiya beramizki, buzilgani yo'q. Buzilgani yo'q. Ha, yaxshi ishlayapti. Bundan 4-5 yil oldin sotgan apparatlarimizni. Ko'payib ketdi shekilli yana. Ha, ko'payib ketdi. Mana atxotlarni qanaqa qilib yuboramiz. Ko'payib ketganligiga qayta ishlab yuboriladi. Mana 700 dollarligi bilan 15 millionligi yana farqini aytsa. Shunaqa savol bo'ldi, aytib turgan bo'lsak. Aha. Gapiravering, gapingizni. Uskuna biror yoqqa chatoqmi, yo sekin ishlaydimi, yo tezda buzilib qoladimi? Nima sababdan 700 dollar? Ko'pchilik shunaqa savol bo'lib ketdi. Narx arzonligi uchun to'g'ri, ko'pchilikda bunaqa savol meni o'zimga ham berishdi. Biz avvalo birinchi navbatda o'zimiz yasaymiz apparatni, o'zimiz tayyorlaymiz. Misol o'sha o'tgan videoda ham aytib o'tganman, boshqa olib sotar klientlarimiz bor, voha tarafda, boshqa joylarda. Bizdan olib turib 15 million, 16 million, 14 million sotishyapti. Endi jiccha ishlov beri, misol atroflarini o'rab, boshqa qilib shunaqa narxda sotishyapti. Foydalanganda, foydalangan albatta. Ya'ni siz uskunani optimga yasab turib tarqatasiz, aka? Albatta, aka. Shularda hisobga olinglar, optimga degani har bitta olib sotarlarga bitta yasalganda 10 ta 15 tadan yasab beriladi uskunalar. Ya'ni batta mayda-chuyda ish qilinmasligi uchun o'zi mayda ham qilinmaydi batta ish. Shuning uchun optimga arzon narxdan tez-tezga sotiladi. Bundan tashqari kirson ishlab chiqarish biznesidan tashqari boshqacha bizneslarni qilmoqchi bo'lsalar, uskunalarini yasab berishadi. Uskunani ham o'chirdik. Mana. Ovozimiz endi sizlarga yaxshiroq eshitiladi. Keyin o'sha 15 million so'mlikdan farqi, hech qanaqa farqi yo'q. Buning ham ichidagi mana shinegli temirlari qalin, bukilib ketmaydi, sifati yaxshi. Bu tomonlari ham yaxshi aka sifati. Bexijolat aka, qalin narsa ishlatamiz, misol uchun mana shinegda o'zini qalinligi 12li, ya'ni 1-2li listdan qilinadi. 1 santimetr, 2 millimetr qalinligi. Turbalari ham qalin aka, bexijolat. Mana uskunani olib qanchadan beri ishlatayotganlar bor aka hozir? Xo'p, uskunani, xo'p, mana o'zim berganman. 2000
16 yılları iş boshlaganimizda o'sha paytda bergan akalarimiz bilan ham hozir aloqa bor. Zo'r ishlatishyapti misol. Yaxshimi aka? Albatta, behazo. Demak 2016 bo'lsa 5 yildan beri ishlatishyapti aka? 5 yildan beri ishlatishyapti albatta. Uskuna garantiyasi qancha aka? Kafolat 1 yil uskunalarimizga. Bir yil kafolat beramiz. Avvalo to'g'risi ko'pchilik temirga garantiya bermaydi, lekin biz sifatiga 100% emas, 200% hali amin bo'lganimiz uchun bemalol 1 yil kafolat beryapmiz. Lekin buzilgani yo'q, Allohga shukr. Buzilgani yo'q. Mana 5 yildan beri o'zingiz tanoyasizlar, aytsa. 5 yildan beri faqat Sonos'tan yo'qmi, boshqacha sanalar? Yo'q, boshqa apparatlar ham. Boshqa apparatlar ham bor. O'sha videoda aytib o'tilgan edik, o'tgan videolarda bizda oqqan apparatlar, qurtop apparatlar, shlakoblok liniyalar, lent shtiplar amalar, undan tashqari tunikafon apparatlari, brusetka liniyalar, hamma apparatni tayyorlab beraveramiz. Xitoydan ham uskunalar kerak bo'lsa, olib keltirib berasizlar. Xitoydan, Turkiyadan, Belarusiyadan, Germaniya, Rossiya davlatlaridan uskunalar olib keltirib beraveramiz albatta. Oldingi videoda ham aytib o'tib ketganman, bunisida ham aytib o'tib ketaman. 5 yil ichida taxminan shu 1000 tadan oshiq degansiz, aka. Shunaqa. 1000 tadan oshiq kirsonni ishlab chiqaradigan uskunalar yasashgan. Ya'ni bun bilan birinchi bo'lib 5 yillik tajriba. Bundan tashqari 5 yillik tajriba deganimizda ham ish to'xtalmasdan optimga stanov yasalganligini hisobga 1000 tadan oshiq uji yasalgan. Stanovda ham bu degani kamchilik joylari qolmagan. Bemalol kimda kim kirson ishlab chiqarish biznesini boshlamoqchi bo'lsa, telefon qilishlaringiz mumkin yoki o'zingiz shu kirson ishlab chiqargan uskunani olib, 3-4 so'm qo'yib foydalanib sotmoqchi bo'lsangiz ham, ekrandagi telefon nomeriga aloqaga chiqib gaplashishlaringiz mumkin. Bu bilan nima demoqchiman? Kimdir YouTube ko'rmaydiganlar bor. Bu o'zlaringni qayerga reklama berib, sotishlaringizga qarab turib. Endi Habibulla aka shu qatori reskalarida komplektlarda nima-nimalari bor uskunada? Xo'p, uskunani kompleksida aka, birinchi o'rinda press apparatimiz 5.5 kilovatli dvigatel i rossiyskiy reduktorlar qo'yilgan komplektida o'zida 200 grammli turibdi, 250, undan tashqari 300 grammli qolipi, 3 ta qolip beramiz komplektida. 2 ta xohlagan logotipida pechat, mijoz qanaqa brend etsa, o'sha brendda qilib beraveramiz pechatni. Pechatni. Pechati i stoli, 6 talik kesadigan reskasi, 1 yil kafolati, uskunani pasporti va UZ standart agentligidan sertifikat. Sertifikati ham bor, garantiya qog'ozlarini ham berasiz. Qog'ozlari ham bor albatta. Ya'ni komplektda qaranglar, o'sha uskuna, stoli, pechati, reskaslarini qilib berishadi. Ya'ni komplekt deganda qolgan любой joydan ham solishtirishlaringiz mumkin. Narx borasida ham, sifat borasida ham bemalol любой bilan raqobatlashadigan darajada уже kirson ishlab chiqaradigan uskunalarda yasab kelishyapti Habibulla akamiz. 5 yillik tajriba qo'rqmasdan telefon qilib ushbu biznesni boshlashingiz mumkin. Uy sharoitida 1200 dollar, 1300 dollar pul tikasizlar, uje biznes qilsalar ham bo'ladi. Boshlang'ich start va uje biznes boshlaydiganlarga aka. Albatta aka. Mana shu holatda chiqadi mana. Uje riskada kechdi, tushundilar. O'sha 1 kilosidan 250 grammdan 4 ta chiqadi. 250 grammdan 4 ta chiqadi. 200 grammli sovundan 5 ta chiqadi. 5 ta chiqadi. Albatta. Seriyada qorasidan sovsalar ham qora kirson uzun holatda chiqadi. Oqidan sovsalar ham oqidan chiqadi. Xohlasalar ham bu o'zlaringni qanaqa mahsulotini solishlaringga qarab turib seriyosini. Shu kirson ishlab chiqaradigan oddiy usulda. Kimda-kim shu biznes boshlamoqchi bo'lsa, ekranda telefon nomeriga aloqaga chiqinglar. Sizlarga oydinlik kiritish uchun biz yana qaytadan video olib ko'rsatishga qaror qildik. Mana ko'rsatib o'tkazyapmiz. Keyingi videolarimizni kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda tayyor mana shu uskunani olib, juda daromad topib, foyda qilayotgan akalarimizni sizlarga ko'rsatib o'tkazamiz. O'sha videoda o'zlaridan suhbat olib, qanaqa bo'lyapti, nima bo'ldi, foyda oldimi, olmadimi, qancha vaqt ichida necha pul foyda topdi, shular haqida uskunani ishlata daromad topayotgan akalarimizni o'zlaridan video olib ko'rsatib o'tkazamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' salomatda bo'linglar.